assalomu alaykum aziz muxlislar kanalimizga xush kelibsiz bugun dasturimizda qamchiq perevalida ko'ngilsiz hodisa sodir bo'ldi samarqandda galland pechidan is gazi ajralib chiqishi natijasida to'rt kishi vafot etdi o'zbekistonda to'rt oydan beri birinchi marta bir kunda covid o'n to'qqiz bilan bog'liq ikkita o'lim rasman qayd etildi navoiyda malibu mingan fuqaro yo'lda ketayotgan nexiadagi ikki kishiga o'qrayib qaragani uchun pichoqlandi Paxtachida kuchli sel yap yangi qurilgan ko'prikni buzib yubordi va kunning boshqa muhim xabarlari Paxtachida sel yap yangi qurilgan ko'prikni buzib yubordi tumandagi bir qator yo'llar tabiiy ofatdan zarar ko'rgani uchun yopilgan samarqand viloyatida yigirma sakkizinchi mart yakshanba kuni kuzatilgan kuchli yog'ingarchilik oqibatida paxtachi tumanidagi boltali bog'oloni ziyoviddin yo'lining o'n ikkinchi o'n uchinchi kilometrlari oralig'idagi zovur ko'prigi katta talofat ko'rdi bu haqda tuman yo'llaridan foydalanish unitar korxonasi ma'lum qildi shu sababli ushbu ko'prikdan avtomobillar hamda piyodalarning ham o'tishi taqiqlanadi deyiladi korxona axborotida qayd etilishicha ko'prik sel kelishi oqibatida jiddiy zarar ko'rgan internet foydalanuvchilarining aniqlik kiritishicha yomg'ir va sel oqibatida jiddiy zarar ko'rgan ushbu ko'prik yap yangi qurilgan va asfalt qilingan edi toshkent o'sh xalqaro avtomobil yo'lining qamchiq dovonidan o'tgan 227- kilometrida 40 daqiqa oralig'ida ikkita yo'l transport hodisasi yuz berdi deb xabar bermoqda favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati birinchi holatda man yuk mashinasining haydovchisi boshqaruvni yo'qotishi tufayli yo'l chetidagi xandakka tushib ketgan favqulodda vaziyatlar vazirligining qamchiq maxsus qidiruv yong'in qutqaruv boshqarmasi qutqaruv guruhi zudlik bilan yordamga yetib kelgan maxsus asbob uskunalar yordamida yuk mashinasi xandakdan chiqarib olingan taxminan 40 daqiqadan so'ng ikkinchi yo'l transport hodisasi deyarli aynan shu yo'nalish qismida sodir bo'ldi cobalt haydovchisi transport vositasini quvib o'tayotgan vaqtda yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini buzgan oqibatda ikkala transport vositasi ham handakka tushib ketgan bir necha daqiqa ichida favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari baxtsiz hodisa oqibatlarini bartaraf etgan har ikkala holatda ham haydovchilar uçilər va yo'lovchilarga jarohat yetmagan navoiyda 3 nafar fuqaro ishtirokidagi janjalda ulardan biri pichoqlandi deya xabar bermoqda tergov departamenti ma'lum qilinishicha ikki ming yigirma birinchi yilning yigirma beshinchi mart kuni soat ikkiyu o'ttizlarda o'ttiz yoshli va yigirma yetti yoshli aka ukalar nexia avtomashinasida navoiy shahar islom karimov ko'chasida joylashgan amfiteatr majmuasi qarshisidagi chorrahada harakatlanib ketayotganida ular bilan yonma yon harakatlanib ketayotgan yigirma sakkiz yoshli malibu haydovchisi bilan bir biriga nega o'qrayib qaraysan deb avto mashinalarini chekkaga to'xtatib hech bir sababsiz o'zaro janjallashgan oqibatda aka ukalar yigirma sakkiz yoshli malibu haydovchisining o'ng oyoq son sohasiga pichoqcha bilan bir necha marotaba urib jarohat yetkazgan mazkur holat yuzasidan navoiy shahri bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan aka ukalarga nisbatan jinoyat kodeksining 277 moddasi 2 qismi a b v bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilingan hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda samarqand shahrida is gazidan 5 kishi zaharlangan va ulardan 4 nafari vafot etgan ma'lum bo'lishicha 28 mart kuni soat taxminan 11:00 larda samarqand shahri maqsud shayxzoda mahalla fuqarolar yig'ini lohutiy ko'chasi 31 uyda vaqtincha yashovchi 5 nafar shaxs xonadonda o'rnatilgan isitish pechi ya'ni golland pechidan is gazi ajralib chiqishi natijasida zaharlangan oqibatda to'rt nafar fuqaro vafot etib bir nafari kuchli zaharlanish alomatlari bilan respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi samarqand filialiga yotqizilgan qayd etilishicha mazkur holat yuzasidan samarqand shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda o'zbekistonda koronavirusga chalingani rasman tan olinganlar soni 82682 nafarga yetdi sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra 29 mart kuni mamlakatning to'qqizta hududida jami 146 ta kasallanish holati aniqlangan ta'kidlash kerakki koronavirusga chalinish holatlari ketma ket besh kundan buyon birinchi marta kamaydi yigirma sakkizinchi mart holatiga ko'ra mamlakatda bir yuz to'qson olti kishida covid 19 tasdiqlangan edi shuningdek 2 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib kasallikdan vafot etganlar soni 628 nafarga yetdi qayd etish kerakki o'zbekistonda bir kunda koronavirus oqibatida 2 kishining vafot etish holati so'ngi bor 2020 yilning 30 noyabrida qayd etilgan shundan buyon sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan e'lon qilingan statistikada faqat bir kishi vafot etayotgan edi qashqadaryo viloyatining qarshi shahrida beton to'siqqa urilgani aytilgan nexia ikki yonib ketdi bu haqda qashqadaryo xalqi telegram kanali ma'lum qildi ta'kidlanishicha voqea 2021 yil 20 mart kuni sodir bo'lgan daryo muxbiri bilan suhbatlashgan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari sohib vaitovning ma'lumot berishicha soat taxminan 11:50 da boshqarmaning dispetcherlik xizmatiga qarshi shahrining mustaqillik ko'chasida yo'l transport hodisasiga uchragan avtomobilda yong'in chiqqani haqida xabar berilgan voqea joyiga 11:53 da yetib borgan qarshi shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi ikkinchi yong'in qutqaruv jamoasi yong'inni o'chirgan yong'in natijasida hech kim jarohatlanmagan dedi sohib vaitov viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati mas'uli javlon baxtiyev daryo so'roviga javoban nexia 2 beton to'siqqa urilmaganini boshqa bir avtomobilga urilishi oqibatida yonib ketgan bo'lishi mumkinligini aytib aniq va rasmiy ma'lumotni tez orada ma'lum qilishini bildirdi qashqadaryo viloyati qarshi tumanida erkak xotiniga achchiq qilib uyini portlatib yubordi ma'lum qilinishicha holat tumanning shirkent mahallasida sodir bo'lgan voqea sodir bo'lgan kuni erkak turmush o'rtog'i bilan janjallashib qolgan shundan so'ng ayol mahalla inspektoriga telefon qilib eri oila a'zolarining hammasini o'ldirish bilan tahdid qilganini aytib yordam so'ragan ushbu holat yuzasidan voqea joyiga mahalla kotibi va noziri yetib borganida erkak ularni ko'rganida yanada jazavaga tushib uy ichkarisiga kirib ketgan shu payt ular ayol va qizini uydan olib chiqib ketgan erkakni tinch alantirish uchun uyga qaytib kirganida gaz balonini ochib portlatib yuborgan oqibatda mahalla kotibi va noziri tan jarohati olib shifoxonaga yetkazilgan shuningdek uyning oshxona va yotoqxona qismi qulab tushgan jahlim chiqib turgan edi o'zimni ko'rsatmoqchi bo'ldimmi bilmayman qilgan ishimdan pushaymonman deydi erkak hozirda tuman prokuraturasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda